Samarqand muntazam yo'l patrul xizmati maskanida bir kunda qariyb 25-30 mingga yaqin transport vositalari harakatlanadi. Yo'l patrul xizmati inspektorlari harakatlanish xavfsizligini ta'minlash bilan bir qatorda bir qancha jinoyatlarning fosh etilishiga sababchi bo'lishmoqda. Ayni bilagi kuchga to'lgan, aql xushi joyida bo'lgan mana bu yigitcha oqibatini anglagan holda sarobga ergashdi. Vaqtinchalik ermak deb o'ylagan narsasi esa uni yarim yo'lda to'xtashga majbur qildi. Yaxshi ishi va oilasi bo'la turib, chin baxt nimaligini anglay olmagan shovvoz ancha yo'lni bosib o'tdi-yu, biroq Navoiy viloyatiga kirish postida barcha rejalari chippakka chiqdi. Samarqand Buxoro yo'nalishi bo'ylab harakatlanib kelayotgan Malibu rusumli avtomashinani to'xtatib tekshirilganda avtomobilning salon orqa o'rindig'ida o'tirgan yo'lovchi shubhalanganligi sababli kinolog yordamida tekshirganimizda narkotik moddasiga o'xshash modda borligi aniqlanib, rasmiylashtirilib, karantin va ichki ishlar bo'limiga topshirildi. Bu maskan butun yil bo'yi qanchadan qancha jinoyatlar oldi olinishiga guvoh bo'lgan fidoiy va kasbiga sadoqatli, tajribali xodimlarning sa'y-harakatlari bilan taqiqlangan buyumlar bu yerda ushlab qolingan. Hozir ushbu moddani mana xolislar ishtirokida bayonnoma rasmiylashtirib olamiz. Kimdir giyohvandlik moddalariga moyil bo'lsa, kimdir boshqa noqonuniy manbalar evaziga daromad topishga oshiqadi. Bu safar esa xodimlarning zirakligi sabab rangli metallarni olib o'tishga uringanlar to'xtatib qolindi. Mazkur shaxslarga nisbatan qonuniy tartibda chora ko'rildi.